Dostum oramızda yo'q, lekin qalbimizda mangu yashaydi. Musofirchilikda yurgan ham yurtlarimni Alloh o'z panohida asrasin. Topkanlari to'ylarga, yaxshi kunlarga buyursin. Odil va rahimjon hayotidan. Sizlarga do'stlarim Tursunboy va rahmatlik otabeklar hayotidan so'zladim. Endi do'stim Rahimjon bilan o'zimni boshimizdan kechirganlarimizni aytib bermoqchiman. Otabekni oxirgi yo'lga kuzatganimizga ham mana 3 yil bo'ldi. Vaqt shunday tez o'tib ketar ekan. Bu vaqtda Rahimjon ikkimizni ham farzandlarimiz ikkitadan bo'ldi. U uyda kattasi, uylanadigan ukasi bor. Men esa oilada kenjasiman. Uylarimni remont qilib, o'g'limga sunnat to'y qilishimiz kerak. Ishlab topganlarimiz ro'zg'ordan, bola-chaqadan oshmaydi. Mahallada endi hamma uzoq yurtlarga borib ishlab kelishyapti. Bahor bo'ldi. Qishloqda faqat ayollar, bolalar va qariyalar. Hatto gaplashgan hech kim yo'q. Bir kuni Rahimjon ertalab hovliqib biznikiga kirib keldi. Odil, menda yangilik bor. Mahallamizda bir odam Rossiyaga ishlashni xohlaganlarni olib ketyapti ekan. Hatto yo'l kira ham berarmish. Agar puling bo'lmasa faqat birinchi oyligingni bermas ekan. Nima qilamiz do'stim? Balkim biz ham ketarmiz. Bola-chaqa yoshligida biror kapa tika men ham ukamni uylasak, chekka chiqishimiz kerak-ku. Sen ham o'g'lingni sunnat to'yigacha ancha pul ishlab o'zingni tiklab olarmiding? Ancha vaqtgacha suhbatlashdik va uydagilar bilan maslahatlashamiz deb kelishdik. Ota-onam bilan maslahatlashdim. O'g'lim katta bo'lguncha qilishim kerak bo'lgan ishlarimni otamga aytdim. Onam borishimga qarshi chiqdilar. To'rtta oqsoqol chaqirib xatmi qildirsak bo'ldi. Dang'illama to'y qilishing shartmi dedilar. Barcha do'stlarim o'g'illariga dang'illatib to'y qilsa meni ulardan qayirimkan. Bitta o'g'lim bo'lsa meni haligacha esimda. Menga qilgan sunnat to'yinglar. U ham katta bo'lsa eslab yuradi-da. 1-2 yil ishlab kelay. Ungacha uylarni remonti, to'yga ketadigan sarf xarajatlar pulini yig'ishimiz kerak-da, dedim. Xullas ularni ko'ndirdim. Ertalab Rahimjonni oldiga pasportimni ko'tarib bordim. Ikkimiz Rossiyaga ishga joylaydigan odamni uyiga yo'l oldik. Hovlidan kirganimizda odamni gavjumligiga hayron qoldik. Xayriyat, shuncha odam ketyapti ekan. Demak, ishonchli odamlar, xayoldan o'tkazdim. Ertaga yo'lga chiqamiz. Yo'l hozirligini ko'ringlar. Yo'l kirasi yo'qlar alohida kelib ro'yxatga yozilinglar. Men ham, do'stim ham ro'yxatga yozildik. Birovdan qarz so'ragani uyalgandik. Bir oy ishlab bersak, qarzdan qutulamiz ekan-ku dedik. Uyga bordik. Onamlar tez yo'lga non yopdilar. Sumka yo'lga tayyor. Qarindosh urug'lar kelib oq yo'l tilab duo qilishdi. Mana necha kunlik yo'l azoblari bilan Rossiyaga ham yetib keldik. Poyezddan tushganimizda bizni ishga oborgan odam hammamizni pasportimizni yig'ib oldi va bizni brigadirga topshirdim deb xayrlashdi. Bizni esa vokzal tashqarisida avtobus kutardi. Boshqa millatga mansub odam bizni avtobusga joyladi. Biz tezroq ish manziliga yetishni xohlardik. Manzilga yetguncha do'stim bilan agar har oyda 1000dan topsak, nimalar qilishimizni gaplashib ketdik. 2 soatdan oshiq avtobusda yurdik va qishloq joyning chekka dalasiga yetib keldik. Hammamiz hayronmiz. Bizni olib kelgan boshqa millatga mansub boshlig'imiz rus tilida hammamizni avtobusdan tushishimizni aytdi. Hamma so'zsiz bo'ysundi. Pastda majlis bo'ldi. Atrofimiz keng dala. Bir tomonda uzoqdan yog'ochdan yasalgan uychalar ko'rinar. Bir tomonda esa qalin o'rmonzor. Biz turgan yerda 2 vagoncha bo'lib, biri ayollar uchun, biri erkaklar uchun ekan. O'rtada qo'lbola yasalgan yozgi oshxona uzun stol va stol. Majlisda bizni olib kelgan odam sotib olganini, qachonki ishlab qarzni uzganimizdagina pasportlarimizni qaytarishini aytdi. Taqdirga tan berdik. Sabzi, karam, ko'katlar ekdik. Qiynaldik, ammo chidadik. Oy o'tdi hamki boshliqchim. 3-oy bo'lganda hammamiz bir bo'lib dokumentlarimizni berishini,
yoki ish haqqimizni berishini talab qildik. Hali qarzimizdan qutulmaganimizni, bizni yeb ichishimizga qancha pul ketayotganini ro'kach qildi. Bir kuni kechasi hamma uyquda, nimanidir sasiyotgan hididan uyg'onib ketdim. Ko'zimni ochsam vagon tutunga to'lgan. Hamma qattiq charchagani uchun uyquda. Tezdan hammani baqir-chaqir bilan uyg'otdim. Nafas yetmay ko'zlarim achishardi. Vagon eshigini ochganimda birdan ichkarida katta yong'in boshlandi. Ayollarni qiychuvi olamni tutdi. Lekin bizni o'zimizdan boshqa kim ham eshitardi? Borki narsamiz kuyib kul bo'ldi. O'zimiz tirik qolganimizga shukr qilardik. Yong'in sababchilari shu uzoqda ko'rinib turgan qishloq bolalarining ishi ekanligi aniq edi. Chunki ular ba'zan kechki paytlar to'da bo'lib kelishar, bizni joyimizdan nariroqda to'planishar edi-da. Ayollar qo'rqganidan vagondan chiqishmasdi. Mana hammamiz, hatto o'sha boshliq va uni sheriklari ham hech narsasiz qoldik. Hatto ba'zi birlarimizning pasportimiz ham kuyib ketgandi. Do'stim bilan meni pasportim yaxshiki kuymagan, ammo bir ahvolda. Boshliq boshini changallab, qanchalar katta pulga kuyganini aytib asabiylashardi va qo'rqganidan hammamizni dokumentlarimizni qaytarib berdi. Pasporti yonganlarga posolstvo tomonlama spravka qilib berishga so'z berdi. Hamma har yoqqa tarqaldi. Boshliqdan telefonini so'rab, kimdir tanishlarini istadi. Kimlardir to'planib bir joyga borishga ahd qilishdi. Rahimjon bilan men birinchi marta kelishimiz emasmi? Qayerga borishni ham bilmasdik. Yaxshiki telefonda gaplashgan bola bilan aka-ukaday bo'lib qoluvdik. Aka, xohlasanglar men bilan yuringlar. Tanishlar bilan biror ishga joylasharmiz dedi. Rozi bo'lishdan boshqa ilojimiz yo'q edi. Eplab-seplab, yana ming azoblar bilan shaharga keldik. Yaxshi insonlar yordamida ko'p qavatli uylarni podvaliga joylashtirdik. Shaharda musor konteynerlari bo'lar ekan. Shu konteynerlar bir chekkasiga ruslar paketda eski kiyim-kechak, botinka, sirog'i o'tgan non mahsulotlarini tashlab ketarkan. Bizni shu shaharga olib kelgan bola kechasi chiqib, musor konteynerlari oldidagi kiyim, non, yeguliklarni olib kirardi. Eh, eslasam uyalib ketaman. Ilojimiz yo'q. Ustimiz bir ahvolda, qornimiz itdek och. Mana sekin-asta ishga ham joylashdik dvornik bo'lib. Rahimjon ikkovimiz avvalgi ko'chalarni supurgani uyaldik. Axir uyimizda supurgi bizga begona edi-ku. Unga ham ko'nikdik. Dalada ishlab yurganimizda ancha sovuq o'tkazgan ekanmiz. Chivin chaqib hamma yerimiz yarachaqa bo'lib ketgandi. Tezroq kuz bo'lishini kutardik. Chunki yo'l pulidan tashqari biroz pul yig'ib olardik-da shunda. Rahimjon kechasi bilan og'rib chiqdi. Buyraga pristup berib nima qilishini bilmasdi. O'g'il, uyimizga ketaylik. Ota-onam, bolalarim ko'zimdan o'tyapti. Shu yerlarda o'lib ketmay, o'ligim ham sarson bo'lmasin. Rahmatlik do'stim Otabek tushimga kirdi. Kel do'stim, birga o'ynaymiz derdi yoshlik davrimizda. Do'stimning ko'zi to'la chiqqa yosh. Do'stimning gapidan itlarim jimirlab ketdi. Shart o'rnimdan turdim. Bilet olishga jo'nadim. Pulimiz faqat yo'l kiramizga yetardi. Poyezdga bilet oldim. Chunki samolyotga pul yo'q. Dokumentimiz ham chatoq. Yo'limizga tanishlar pul to'plashib yegulik va biroz pul berishdi. Yaxshi odamlar bor ekan musofirchilikda ham. Endi faqat uy ko'rinyapti ko'zimga. Poyezdda chegarada do'stim ikkovimizga ham deport pechati urildi. Rossiyaga qaytish niyatimiz ham yo'q edi. Hamma ham eplab ketmas ekan musofirchilikni. Chidaganga chiqargan ekan. Biz chida olmadik. Ota-onamni, hatto xotinimni ham qadrga yetdim o'zga yurtlarda. Mana, eson-omon uyga yetib keldik. Rahimjon ikkovimiz astoydil ishlashga harakat qildik. Bizni rizqimiz musofirchilikda emas, o'z yurtimizda ekan. Do'stim bilan birgalikda yer oldik. Mevali daraxtlar ekdik. Ular kattayib meva berguncha oralarga kartoshka, sabzi, piyoz hammasidan ekdik. Kam bo'lmadik. Yildan yilga uyga baraka ham keldi. Hosilimiz mo'l bo'ldi.
uylarını ham remont qildim. Toy chiqimlariga ham oshindim. Rahimjon ham ukasini uyladi. Uy ham soldi. Bir kuni Otabekning onasi biznikiga keldi. Odiljon bolam, tez yur biznikiga. Do'stlaringni ham chaqir. Tinchlikmi xola? Ha, bolam, tinchlik. Suyunch bilan boringlar, surprizim bor. Deganlaricha shoshilib ortiga qaytdi. Men Rahimjon bilan Tursunboyni olib, Otabeklarning uyiga bordim. Ko'cha darvozasidan xolamni chaqirdik. Shunda bir bolaka yugurib oldimizga keldi. Uch do'st karaxt bo'lib qoldik. Bir paytlar do'stim Otabekni o'ynagani chaqirganimizda, u shunday chopqillab yugurib chiqardi. Bolakay Otabekni yoshligini o'zginasiya, qoravoyligi ham. Ortidan xolam xursandligidan yig'lab chiqib keldilar. Meni Otabegim tirik. Xudo uni menga qaytarib berdi. Bola jonimdan aylanay. Xola bolakayni tinmay o'par, bag'riga bosardi. Rossiyadan Otabek bilan yashagan rus qiz kelgan ekan. U bolakay do'stimning o'g'li. O'g'limga sunnat to'yini niyat qilganimdek qildim. Otabekning onasi bilan kelishib, uni o'g'liga ham qo'shib qildik. To'yda o'g'illarimizga qo'shilib, o'zimiz ham rosa karnay surnayga o'ynadik. Otabek do'stim oramizdadek bo'ldi. Chunki o'g'li ham biz bilan o'ynardi-da. Hozirgi kunga kelib, har yili yozda Otabekning o'g'li kanikulda Rossiyadan mehmon bo'lib keladi. Bolalarimiz birga o'ynashadi. Biz hammamiz Otabek do'stimning qabrini ziyorat qilamiz. O'g'li ham biz bilan birga. Hikoyamiz nihoyasiga yetdi. E'tiboringiz uchun rahmat.